Manimcha siqilaverasan. Pullarim ko'chaga chiqib ketgan, kelmayapti. Oshna qarz so'ragan, berganman, yo'q bittasiga. Ha, kimlarga qarz bergansan? Doniyorgayam qarz berdim, Diyorgayam qarz berdim. Naqd pulim yo'q paytlarda qaynamdan ham oberdim. Kimga aytay dardimni, bahonasi uzunda. Qaytaraman deb pul olgan vaholanki tez kunda aldab ketdi qo'ynimni puch yong'oqqa to'ldirib, asakamning yo'lida bir tiyinsiz qoldirib, bergan pulim ololmay, joyimda tinch yotolmay, ushlab olsam qo'yar mana enasini emdirib. Ha, G'ayrat, yana nima bo'lyapti? Oldingmi pullaringni? Olganim yo'qda, telefonlarim ko'tarmayapti. Men чёрный ga solib qo'ygan bular. E, Telegramdan tumalak video tasha. Rostdan. Ha, tasha. Qayga ketding, jipiriqlar, qarz olishga ovolib? Ana endi yuribsanlar meni чёрный ga savolib. Meni uzoqdan ko'rib qolsang, narigi ko'chadan suryapsan. Hatto ko'rib qolishdan qo'rqib jumaga kelmay qo'yyapsan. Aldab ketdi qo'ynimni puch yong'oqqa to'ldirib. Shunday qilishim bilganimda olardim qo'l qo'ydirib. Izlab uydan topolmay, telefon qilib tusholmay, xotinim uyda tinmay javrar, qovoqlari osilib. Qanday qarz bergan bo'lsam, shunday uxlab qoldim-ov. Kim asli kimligini G'ayrat shunda bildi-ov. Kecha yana bitta tanish qarz so'rab keluvdi. So'kinib yubordim, qarz berish ham jonimga ham teguvdi.